bismillahi rohmanir rohimvasalom ala rasulilloh alloh taologa handu sanolar va uni rasuli payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamga durudu salovatlar bo'lsin kim azizlar yurtimizga alloh taoloning buyuk ne'matlaridan nihoyatda ko'p ne'matlar ato qilingan ana shu ne'matlardan bittasi tinchlik xotirjamlikdir bu haqda dinimizda payg'ambar alayhissalom shunday marhamat qiladilarki

tinchlik xotirjamlik ne'mati siz bizga juda katta ulug' alloh taolo tomonidan berilgan ne'matlardan ekanki buning qadriga albatta har birimiz yetishligimiz kerak va uning davomida sihat salomatlikdir bir muddat siz bizdan sihat salomatlikni alloh taolo buning qadriga yetmaganligimiz uchun ozgina ko'targanday bo'ldi albatta buni sabr bilan matonat bilan yengib o'tdikki tinchlik xotirjamlik va sahad salomatlik ne'matini alloh taolo siz bizga yana qaytarib berdi bu haqda alloh taolo qur'oni karimda shunday marhamat qiladiki shaytonir auq ya'ni ahllaringizni namoz va sabrga buyuring hamda biz sizdan rizq so'ramadik va oxir oqibat yaxshilik taqvodorlargadir deb alloh taolo qur'oni karimda marhamat qiladi demak azizlar mana bu sizni bizning boshimizdan bir muddat alloh taolo bu sog'likning qadriga yetishlik tinchlikning qadriga yetishligimiz uchun boshimizdan sihat salomatlikni ko'tardi bir muddat mana koronavirus balosi hammamizni bu ne'matning qadriga yetishligimiz uchun katta bir sabab bo'ldiki bu ne'matning qadriga yetdik ana bu ne'matni bu baloni sabr bilan matonat bilan yengib o'tdik bu to'g'risida qur'oni karimda Ta alloh taolo shunday marhamat qiladi la shakartum sadaqallohu azim ya'ni bergan ne'matlarimga shukur qilsalaring albatta albatta u ne'matlarimni ziyoda qilaman degan hikoya qilinishicha sadiy sheroziy rahmatullohi alayhi deydilarki butun umr ishlarim istaganimdek kechmayotganidan dunyoning bevafoligidan zamonning g'addorligidan shikoyat qilmadim faqatgina bir martagina oyog'imda poyabzalm yo'qligidan nolidim shunda kufadagi bir jomi masjidga kirdim masjidga kirsam bir oyog'i yo'q insonni ko'rdimda ana shu oyog'imda poyabzalim yo'q bo'lsa ham oyog'im borligiga shukur qildim degan ekanlar yana bir hikoyada ulug'larimiz shunday keltirishadiki bir kishi qashshoqlikdan kambag'allikdan nolib bir donishmandning huzuriga boribdi donishmandning huzuriga borsa haligi inson bo'ldi men senga sotadigan narsang bor ekan ana shu narsani sotib olaman sendan dedi menda huzurimda sotishlikka hech narsam yo'q hech qanday narsam yo'q deb nolib turgan inson menda huzurimda sotadigan narsa nima ekan deb so'raganlarida donishmand ana sendan bir qo'lingni kesib bergin men falon tillo beraman haligi qashshoqlikdan shikoyat qilayotgan inson bir qo'limni kesib bersam bir qo'lda bo'lib qolaman bu bo, bo'lmaydi unday bo'ladigan bo'lsa ana shu so'mning tilloning yarim qiymatini beraman bir oyog'ingni kesib bergin degan ekanlar ana buncha tilloga ega bo'lsamu bir oyoqda qolsam bu ham bo'lmaydi ana unday bo'lsa ana shu qiymatning yana yarmini beraman bir ko'zingni bergin degan ekanlar ana shunda haligi inson yo'q unday ham bo'lmaydi deganda donishmand haligi qashshoqlikdan noliyotgan insonga qarata shunday degan ekan ko'rdingmi sening bir qo'ling bir oyog'ing va bir ko'zingning qiymati ana shuncha tillo oltin tanga bo'ldi vaholanki ana shu narsalardan har bittasidan senda bir juftdan ikkitadan bor buning qiymatini bilasanmi qancha bo'ldi deganlarida haligi nolib turgan inson nihoyatda xursand bo'lib demak alloh taolo menga shuncha pulga sotib olib bo'lmaydigan darajadagi ulug' ne'matni bergan ekan deb shukr qilib chiqib ketgan ekan hikoya qilinishicha Ta alloh taolo o'tgan zamonlarda bir payg'ambariga vahiy yuborib falon bandamga borib aytgin ularga oltmish yil umr berdim yarmi o'ttiz yili farog'atda yarmi o'ttiz yili mashaqqatda o'tadi deb vahiy yubordi haligi payg'ambar ummatining oldiga borib borsa u ikkita er xotin ekan ularga sizlarga oltmish yil umr berdi uning yarmi mashaqqatda yarmi farog'atda o'tadi tanlashlik ixtiyori sizlarga berildi deganda biz maslahatlashib ko'raylik keyin sizga javobini aytamiz dedi haligi er xotin aash maslahatlashdi kuch quvvatimizning borida avval mashaqqatni tanlaylik mashaqqatda yengib o'tamiz yoshmiz keksaygandan keyin farog'atda yashaymiz deganlarida yo'q oxiri oqibat ana shunday bo'ldiki avval farog'atni tanlaymiz farog'atda yashaydigan bo'lsak yaxshi amallarni qilib olamiz yana u mashaqqatni alloh bir sabr bersa o'tkazarmiz dedi oxir oqibat payg'ambar alayhissalomga borib avval biz farog'atni tanladik dedi shu kundan boshlab hayotida to'kin sochinlik farog'at hayot boshlandi ana shu hayot o'ttiz yil davom etdi ana shu farog'atlik vaqtida yetim yesirning boshini siladi yaxshilik qildi ibodatlar qildi chunki u bilar ediki o'ttiz yildan keyin mashaqqat kutayotganligini bilar edi ana shu g'animat bilib boylikni g'animat bilib fursatni g'animat bi'lib yaxshilikni nihoyatda ko'p qilishdi o'ttiz yil nihoyasiga yetib o'ttiz yildan oshyapti ham farog'at tugamasdan mashaqqat kelmadi shunda payg'ambarga borib biz farog'at yili o'ttiz yil edi mashaqqat yili kelishligi kerak edi bir yil o'tdiki yana mashaqqat kelmayapti farog'atda davom etyapti deganlarida haligi payg'ambar aytdiki alloh taolo sizlarga bu farog'atda allohga shukur qilib bergan ne'matlariga shukur qilganliklaring sababidan bu farog'atlik davrlaringni oltmish yilga cho'zdi mashaqqatlik davrda ham farog'atda bo'lib o'tadigan bo'ldi degan ekanlar shunday ekan azizlar bu zamonamizning tinchligi bugungi kunda tinchlik xotirjamlik sihat salomatligimiz ana shunday farog'atdami buning shukronasini ado qilib buning qadriga yetadigan bo'lsak alloh taolo albatta bu ne'matlarni ziyoda qilib berar ekan assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh